What's up my gamers? Sizlar bilan bugun sizlar bilan yangi vizvaniyani boshlaymiz. Bu vizvaniyaning ismi esa o'rmondagi sarguzashtlar bo'ladi. Do'stlar, hozir shu Minecraftda 20 tadan oshiq juda ham Minecraftni realistikni qiladigan modlar qo'shilgan. Va men o'zim bilmayman qanaqa mod ekanligini. Bugun do'stlar biz albatta bilib olamiz. Va agar sizlarga shu seriya yoqsa, albatta seriya davom etadi. Buni o'zingizlar ham bilasizlar. Va qiyin bo'lmasa kanalga obuna bo'lib ketsangizlar, menga juda ham katta motivatsiya bergan bo'lasizlar. Do'stlar, betta hozir hammasi o'zgargan, daje craftlar ham o'zgargan do'stlar. Bu juda ham qiyin bo'ladi, juda ham qiyin bo'ladi, prosta. Okay, добро пожаловать на страницу нашего устройства. Типа, это бета чуваки, bizda vijvan yo'q ish qilyapsiz. Bizda o'rmonda vijvan qilib ko'ring deyapti. Bo'ldi, biz vijvan qilib ko'ramiz. Faqat endi menga birinchi navbatda daraxt kerak bo'ladi. Agar qiyin bo'lsa, qaraylik, biz chanqashimiz ham mumkin ekan. Chanqash shkalasi qo'shilibdi. Oh, nima bo'ldi? What? Quruq qo'l bilan daraxt sindirib bo'lmaydi. Oh my god. Keyin do'stlar, eshitishingiz mumkin, ovozlar qo'shilgan yangi pechera. Juda katta pechera do'stlar. Yomon emas. Yangi ovozlar qo'shilgan, o'zingiz eshitishingiz mumkin o'rmon ovozi va bu Minecraft yanada realistikni qiladi. Okay, sindirib olamiz mablag'ni. Ovozlar nima berishyapti bizga? Qayerdir nima balodan qarang do'stlar. Yaxshi. Keyin birinchi navbatda topor kerak bo'ladi va kirpka. Osh, topor, kamenni topor. Qanaqa yasaladi? Kirpichni kladka. Plita is kamenni kirpichi. Ulujni qanaqa yasaladi do'stlar? Tomoshadan yasalar ekan. Mali, mana tuman mana qanaqasidan yasalar ekan, bo'ldi tushundim. Olamiz, olamiz. What? Havo qizib ketdi. Havo qizib ketdi do'stlar, qochamiz, qochamiz suvga, suvga, suvga. Bu odam daje havo bizga bilyat qiladi. Yomon emas. Buni qaranglar. Ulujni plita. Bo'ldi tushundim. Bu pesok do'stlar. Gilyani biz qata olardik. Iuu! Topdik do'stlar glina. Suv, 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 suv. Chiqamiz, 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 chiqamiz. Bam! Bu zi qanaqa qiladi? Aha, bo'ldi. Hoy! Men buni qila olmayman-ku. Men versiyani qanaqa yasayman do'stlar? Yel, beryapti. Men buni qanaqa tushunmadim. Boltasi men qanaqa qilib? Simusli do'stlar, men tushunmayapman. Boltasi men qanaqa qilib daraxt sindiraman? Bo'yi bitta joydan bitta narsa ko'rdim, bitta joyda. Men bitta narsa ko'rdim do'stlar. Va hozir shuni ko'raman. U anada to'qasam, yasibdi daraxt sindira olmayman-mi? Yo, yo, bo'lmagan, bo'lmagan, bo'lmagan do'stlar. Значит, biz kirkasim uchun obishni bolta qanaqa yasaladi? Hoppa! Nice optik. Qoch, qoch do'stim, mana chop kerak. Bo'lsam do'stlar, daraxtdan chop tushadi. Sal qoldi olardik hozir. Va biz daraxt sindira olamiz do'stlar. Havo qizib ketdi. Bunga havo buncha qizib ketyapti, men salqinroq joyga o'tishim kerak. Bo'ldi, bizga xona bo'ladi. Jam sekin sindiryapti. Havo qizib ketdi. Shit, shit, shit. Betdan ketishimiz kerak do'stlar. Biz betdan bir strojga ketishimiz kerak. Oo, mazza. Hoy, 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 men suv tagidaman. Smusle, smusle men suv tagida-ku. Oh my god. Shunarsiz. Okay, sindirib olamiz. Jam sekin sindiradi. Lekin hech qisi yo'q, qachon biz birorta qo'yamiz do'stlar. Biz uchun vijvat qo'yamiz do'stlar. Bu uch yaxshi. Wow! Shuncha daraxt berishdi, yomon emas. Verstak bo'ladimi? Bo'ldilar, vertak yo'q. Verstak yo'q, Minecraftni qaytaringlar mana. Okay do'stlar, bo'ldi. Bizda значит endi daraxt bor. Endi nima qilishimiz mumkin? Betestirishga havo qiziyapti do'stlar, shuncha biz bir soyara joyga o'chimiz kerak. Shu ketdik, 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 soyara joyga o'chimiz kerak. Ama tüsteşki hava kızıyapsıdı. Haa, bir vakit rakam yürürken bize. Bu okumakçıman, enden makrışımız mümkün. Tastör kuşumuz mümkün dostlar, bu bizge best problem. Bizge olduk plite kereyi. Uzun meyasmak şeydik dostlar, burası esinden çıkıp kaldı. Bizge kirke kereyi buladı. Maçaka durma dostlar. Oh my god. Bu yaman. Hardcore dostlar. Burası da maksimum hardcore bu. Suyunu kanaka çıvan dostlar ben. Nahotka olsam. Nahotka olaman dostlar. Nahotki olaman do'stlar. Men buni qanaqa yasayman, tagidim ko'rsatsam do'stlar, men balodiram. Huuuuh, boshim olib ketdi. Prosta juda ham qiyin do'stlar. Juda ham qiyin qilingan, lekin juda ham qiziqarli. Plaha do'stlar. Nice. Nice, bizda plaha bor. Va lekin qorong'i tushyapti. Qorong'i tushib bo'ldi, to'g'ri. Yopamiz. Endi biz fakel yasashimiz kerak o'zimizga. Fakel bilan qatta topaman. Qani, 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 qani. Kostyor do'stlar. Yo'q, menga Hoy, menga kastyor kerak. To есть, факел. Факел. Не тухнет. Aha, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Shunda факел. Обычный факел bizda обычный narsalar yasaladi. Lekin bizda обычный narsalar yo'q. Jinursan. Qidiramizmi do'stlar, chiqib do'stlar bo'lmasa? Oh shit, o'lib qoldik. Oh my god. Chinchin narsalar o'lib qoldi. Endi o'zimizni qidirishimiz kerak. Qatta paydo bo'lib, qatta o'lganimizda. Uuh, yomon emas. Yomon emas. Zombilar hujum qilishmoqda. Oh my god. Yo'q, menga tegmanglar. Yo'q, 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 yo'q. Bugun emas. Bugun emas. Yo'q, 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 iltimos. Nimaga yotganim? Ha do'stlar, kelishuvda videoni o'zimizga yetkazamiz-da. Albatta do'stlar, agar ko'p like qilsangiz, albatta davom o'ynaymiz-da.
o'zini ko'rganda biz o'ldirishda biz qattan tirilishimiz kerak, endi qattan ko'tarilishimiz kerak. Va bu safar biz ancha yaxshi narsalar bilamiz, to'y o'sha 6-chi o'rgandik va keyingi seriyalarda o'sha qiyin bo'lmasa kerak o'ynash. Seriya davom etsa sizlardan albatta bog'liq, sizlar albatta ko'p layiksizlar, masalan, keyingi seriyani chiqaraman. Sizlar bilan erim bo'ldi, videoni oxiriga yetkazib chiqqan uchun kattakon rahmat. Hammaga xayr tilaydim. Kanalga obuna bo'l, kanalga obuna bo'l, va sen hech qachon like haqida ham unutma. Kanalga obuna bo'l, kanalga obuna bo'l, va sen hech qachon like haqida ham unutma.